دوستایی که ویگه ولتگند و لرگایت من هیچ وقت ویگه ولتر بیکار ولتمسله منشون بر فضای آزاد که کیلسله و بلگن دانشلرن ویگه ولتر بهدر بیر مسله چنانچه که محیطایی که شپله ویز بزگه ایجاد بگن تمام طبقه اونا سکله ویگه ولترگنده طبقه اونا سکله اول مکتب اجازه مسته دوم پهانتونا بندیج لرگه و وظیفه هم همچنان قسمی که اوزم قابلگی سنفتن خلاص بگنیدم و وظیفه اجرایی تو بیرگنیدم با حاضر چه بیکار من و خاخلم ادم که بلگن نرسلارم ایسنن چپ کیسد تمام همکارلارم و یا دوستلارم نه ایتی بر جاکه بفضای آرامگه کل بولت دی بلگن دانشلار بزنه بر رویزگه انتقال بیردی امارت اسلامیدن خواهش ایتمز که تمام مکاتب لنه قزلارو چون آچلسن پانتون لاوچلسن تا که آیندگه bu do'stlarimizam oyandaga xizmat qila olsinlar. Masalan, bizaday o'qigan odamlar ta'sirlari xalos bo'lgan, etmon bo'lgan, vali vazifa ola olmagandilar. Vazifa olsalar va xizmatga jamoaga xizmat qila olsalar, ta'sir bu masa fikr qiling, bir odam bekor avlga nima foydasi bo'ladi? Az lahoz ruhiy ravoni bexi tabiqiy unosla hammasidan sifr bo'libdi. Do'stlarim va yo aytsam o'zimda ukalarim hammasini afsus qiladilar. Uyga o'ltiradilar, aytadilar. Men ham xohlaydim oyandaga bir doktor bo'lsam, jamoaga xizmat qilsam, bir tas aytadi men xohlaydim vakil bo'lsam, xizmat qilsam. Vali tabiqiy unosga hech muhitga shubhalarga barobar emas. Xeyli jigarxun bo'ladilar, afsus qiladilar. Koshki ilgari tavallud bo'lgan bo'lsaydi, haqiqat bir 14 o'qisaydi yo 16 o'qisaydi bir vazifani egasi bo'lsaydi bu muhitga hamma bekor xil absurdagi topgandilar. Hamma Afg'onistondagi tabiqiy unoslari ko'pisi absurdagi topgandilar. Avval tanam do'stlarim o'zi qabul qilgandilar. Tamom tabiqiy unoslar har shart sharoit qo'yibdilar, qabul etdilar. Ijob debdilar, ijob qildilar. Kasoy ki çadır salay çadırsın taylasın ecap kısın dediler, ecap kıldılar. Her tabiqi ki şariat aitken narsanı uzları avaltana murat etediler, aliyah murat etediler. Her narsa busun kabul dediler, fakat tahsilimiz neydi ama bir elin dediler. Menem peşinadım dostlarımga şu ki hiç vaxt uygul tarıp absurdagi tabmayla. Yani meni maktabım ya, meni vazifem ya, meni pantunum ya deyip uzlarızını hiç vaxt kem his kımayla. Dostlarımla bir cakı buluyla. Kasoy ki biladı, kasoy ki vazifası bodı. Yo ta'silni idoma bergan nafarlar bilan kasoyki ta'silni xohlaydi idoma bersa bir joyga bo'linglar. Tafri muhitga ham tafri bo'ladi, ham ta'sil bo'ladi. Bilgan narsalarni bir ro'yingizga intiqol beringlar, mutolaa etinglar o'ylaringizga. Inshaalloh ki Xudovand xohlagan bo'lsa, madorasla inshaalloh ochiladi va bilgan narsalaringiz sizlardan chiqib ketmasin. To'g'ri undagacha sizlar hatman mutolaa qilinglar o'ylaringizga.